И многие-многие другие наши братья. Hammani tabriklaymiz bayram bilan. Gapga yo'qmi? Kelasi yil Ramazon bayramlari ham nasib etsin. O'zbekistondagi aka-ukalarimga, bari tanish bilishlarimga hammasiga salom. Namozni o'qib ketyapmiz. Keyingi safar ham shunaqa ko'pchilik birgalashib namoz o'qishni tilab qolamiz. Shu hamma kim ro'za tutgan bo'lsa, ro'za oyida hamma ro'zalari qabul bo'lsin, iloyim Xudo o'zi qabul qilgan bo'lsa, nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetishib, orzulariga yetishsin. Gapga yo'qmi? Bugungi hayit bayrami bilan butun dunyodagi musulmonlar tabriklayman, hammamizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum siz vatandoshlar, hammani chin qalbdan tabriklaymiz. Musulmonlar bayrami bilan tabriklaymiz chin qalbimizdan. Ramazonlar bilan. O'zbekiston Qo'qondaman, barcha musulmon ahliga tabriklayman bayramlarini. Shunga iloyim ushbu hayitlarda qatorimizda xato olmay, shunday xursandchilikda ko'rishaveraylik iloyim. Hammaga qutli bo'lsin. Yana shu bayramlar, Qurbon bayramlarga yetaylik Xudo. Hammamizga nasib bo'lsin. Bola chaqalarga boraylik, san aman, sog' salomat boraylik. Hammamizga shu nasib qilsin. Xudo sizlarni umrini uzoq qilsin.